tuman prokuraturasiga murojaat qilgan ariza bilan. Shu arizasida mening turmush o'rtog'i Abdurahmon Urshid Nuraliyevich farzandlariga nisbatan o'ta shafqatsizlarcha munosabatda bo'lganligi, uni doimiy qiynab, tahqirlab kelganligi, qizlarni shu yuz va tanasining boshqa qismlariga urib jarohat yetkazib kelganligi holat bo'yicha ariza bergan. Shu arizasini yuzasidan tergov olib tekshiruv harakatlari natijasiga ko'ra 30-oktyabrda joriy yilning 30-oktyabrida Jinoyat kodeksining 110-moddasining 2-qismi A va V bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov harakatlari jarayonida jinoyat ishi tergov jarayonida psixologlar yordamida, mutaxassislar yordamida shu holatlar o'rganib chiqilyapti. O'rganib chiqilganda shu holatlar haqiqatan tasdiqlanib, tasdiqlangan bu holat. Shuning uchun ham hozirda Abdurahmon Urshid Nuraliyevichga nisbatan qamoqqa qamalishga ehtiyot chorasi qo'llangan. Hozirda qo'llangan, bundan tashqari uni u tomonidan foydalanilgan uyali telefondagi yozuvlar, uyali telefondagi ma'lumotlar bo'yicha hammasi bo'yicha shu tegishli ekspertiza, ya'ni sud ekspertizasi tayinlangan. Hozircha shu xulosasi olingan, ekspert tekshiruvlari o'tkazilyapti. Shuningdek, jinoyat ishi bo'yicha voyaga yetmaganlar Nuraliyeva va Nuraliyevning psixologik holati, muhiti, shaxsiy individual xususiyatlari, ruhiy salomatligi, emotsional holati va sog'lom turmush tarzini bevosita o'rganish, shuningdek ularning tanasidagi jarohatlarning kelib chiqish sabablarini, og'irlik darajasini aniqlash maqsadida kompleks tarzda sayyor sud tibbiy va psixologik ekspertizasi tayinlangan. Ya'ni joyiga chiqib o'rganadi sayyor. Shuni voyaga yetmaganligini shuni nazarda tutish. Bundan tashqari, fuqarolik ishlar bo'yicha Uchtepa tumanlari sudining 19 oktyabr 2017 yildagi hal qiluv qaroriga asosan voyaga yetmaganlar Nuraliyev va Nuraliyevani onasi Sulmonovani qaramog'iga olib berish to'g'risida qaror chiqargan va hozir onasining qaramog'iga olib berilgan. Shuningdek, 31 oktyabr 2017 yilda Chilonzor tuman prokurori tomonidan Abdurahmonovni otalik huquqini bolalarga nisbatan shafqatsizlarda muomalada bo'lganligi, jismoniy kuch ishlatib ularga ruhiy ta'sir ko'rsatganligi, o'z bolalarining hayoti sog'ligiga qarshi jinoyatni qasddan sodir etganligi sababli uni otalik huquqidan mahrum qilish yuzasidan fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlararo sudiga da'vo arizasi kiritilib, shu da'vo arizasi qanoatlantirilib, hozir u otalik huquqidan mahrum. Hozirda shu ish bo'yicha tergov harakatlari olib borilyapti. Ekspert xulosalari boshqa natijalar bo'lsa sizlarga qo'shib. Bu o'zi voqea qachon bo'lgan ekan shu tomonini? Voqea shu aprel oyidan boshlandi. Aprel oyidan. Aprel oyidan boshlangan shu davrda shu bu sudlar o'sha hamma suv ishlar idoralari xodimi bo'lgan, sobiq xodim. Endi jinoyat ishi qo'zg'atilayotgan vaqtda u xodim bo'lmagan. Ichki ishlar idoralaridan aynan shu o'zini oilaviy sharoitidan kelib chiqqan holatda o'zini mana shu holatidan kelib chiqib ichki ishlar idoralaridan bo'shatdi.